Balki so'rab kelsa ayolim. Bu dunyodan o'tgan deb ayting, xiyonatday og'ir dard bo'lmas. Joniga qasd qilgan deb ayting. Agar so'rab kelsa ayolim, siz uchun o'lgan deb ayting, qalbim to'la nafratga to'lgan, qiyomatga qolgan deb ayting. Balki so'rab kelsa ayolim, bor butuni bergan deb ayting, Alloh bergan omonat deya jondan ortiq sevganim ayting. Balki so'rab kelsa ayolim, qilgan ishin hammasini ayting, qiyomatda badalin to'lab, qon qusib to'lashini ayting. Balki so'rab kelsa ayolim, adovatim borligini ayting, Robbim ko'rgan qilgan ishini hisob kitob qilishini ayting.